O'sha pulni peshanat teri bilan topyapsiz-ku. Halol ishlab topyapsiz o'sha pulni. Kam bo'lsa, o'sha kun именно Vnukoda militsiyalar bo'lmasa yoki bor bo'lsa ham kam yoki bir o'sha paytda savishaniya bo'lib bir majlisda bo'lsa, militsiyaga papal bo'lmasa, palon aeroport, Vnukoda aeroporti tinch ekan desa, ketdi o'z butun migrantlarga o'sha xabar ketdi. Yoki bironki patent registratsiya bo'lmasa, zarijat qilib otib tashlamagan hech kim aeroportda. Qadrli yurtdoshlar, ushbu videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. Qayda yo'q lingir Luiza Rasulova yoki palonchi qo'yib qo'ysa 1 soatda 50 million prosmotr qilishi bilasizlar. Lekin foydali videoni aytsa hech kim ko'rmaydi. O'shaning uchun qo'rqoq bo'lib yuraveradi bizning o'zbek xalqimiz. Kallasi ishlamasdan yuraveradi, olib chiqmasdan yuraveradi. Hamma shu domla bo'ladi, borib oxiri yo bitta hokim bo'ladi, yo bir balo bo'ladi, qornini shiradi, haromga yeb yuraveradi. Dalish ko'ringlar mana shu videoni oxirigacha. Like bosib kerakli joylarga padilisa qilib qo'yinglar. O'tkazmasdan ko'ringlar oxirigacha. Dokumentim yo'q, aeroport tinch ekanmi, undoq ekanmi deganlar uchun mana shu video. Ko'rib qo'yinglar mana shu videoni. Oxirigacha o'tkazmasdan like bosib hamma joyga padilsa qilishinglar. Yoki hech kim bir fizikani o'rgan, ximiyani o'rgan, fizika, ximiyani o'rgan, bir olim bo'lib, bir narsa yarat, bir narsa ixtiro qil deyish yo'q. Hamma jab bo'lmasa domlo, hamma jab bo'lmasa hokim, jab bo'lmasa bankir bo'ladi, jab bo'lmasa akademiyaga, militsiya bo'ladi. Hech kim fizikani o'rgan, ximiyani o'rgan, bir olim bo'lgan, ixtiro bo'lgan deyish yo'q. Dalshi ko'ringlar. Men aytib qo'yay video davomida. Endi to'xtalib o'tadigan bo'lsak, savollarga, ushbu tushayotgan savollarga telefon qiladi. Birinchi yana o'sha mavzu. Mana dokumentim yo'q, qana bo'ladi ketish. Dokumentingiz bo'lmasa, sizni masalan sudebniy pristav bo'lmasangiz, hech kim sud qilmagan bo'lsa sizni yoki bir sud budiga chaqirgan bo'lsangiz, sudga chiqargan bo'lsangiz, qanaqadir ishingizni siz sudga bormagan bo'lsangiz, ketayotgan bo'lsangiz o'shanaqa vaziyatda bir sudebniy pristav bo'lsa, masalan, Zolotoy kanalidan qarzi borlar ham bezor qilib 100 ta video qilganmiz o'sha haqida. Agar bank sudga oshirgan bo'lsa, sudebniy pristav bilan aeroportga borganingizda o'sha bank sudga bergan bo'lsa, sizni bazadan chiqib kelsa, Rossiyadan ketishga zapret qo'yiladi. Yoki sizni agar yo sud bo'lib, biron qanaqa jarayonda sud bo'lib, sudga chaqirgan bo'lsangiz, siz sudga bormagan bo'lsangiz, yoki bir katta shtraflaringiz bo'lsa, shtrafni to'lamagan bo'lsangiz, o'shanaqa holatlarda sizga Rossiyadan chiqishga zapret qo'yilishi mumkin xolos. Masalan, kimni ko'rgansiz, aeroportga bordingiz, dokumentingiz yo'q, lekin sizda hech qanaqa sudebniy pristav ham yo'q, hech kim sizni sudga ham bermagan yoki bir katta 5000, 10 minglik sud orqali bo'lgan shtraflaringizni to'lamagan bo'lsangiz, o'shanaqa holatni qaytarish mumkin, lekin sizni sudingiz ham yo'q, hech qanaqa shtrafingiz ham yo'q, hech kim sizni sudga ham bermagan, bank ham sudga bermagan, prosta dokumentingiz yo'q, qo'lingizda biletingiz bor, ketyapsiz, aeroportda ushladi sizni. Aeroportda xo'p ushladi deylik. Kimni ko'rdingiz, dokumenti bo'lmasa, militsiya zarijat qilib otib tashladimi biron kim o'sha aeroportda? Yoki pistoletini zarijat qilib biron kim otib tashladimi? Yo birontasini reysdan qoldirdimi? Reysdan qoldirganda to'g'ri bo'lishi mumkin. U o'sha sudebniy pristav sudga bergani yoki o'shanaqa holatdagi odamlar bo'lishi mumkin. Yana video davomida aytib o'tmoqchiman. Sizni hech qanaqa shtraflaringiz to'lamagan, sud orqali bo'lgan shtraflar masalan to'lanmagan yoki sud bo'lgani, sudga chaqiruv bo'lgani siz bormagansiz yoki bank sizni sudga bergan. O'shanaqa holatlarda sizga zapret qo'yilishi mumkin, lekin sizning dokumentingiz yo'q, xolos, sizning hech qanaqa sudebniy narsangiz ham yo'q, hech qanaqa shtraflaringiz ham yo'q. Siz aeroportga bordingiz, prosta sizning registratsiyangiz yo'q, patentingiz yo'q. Ushladi sizni. Bizning odamlar nima qiladi? Sirrazi o'zi boshlaydi dogovor qilishni. Nimaga? Militsiya ham biladi. Прекрасно biladi. Чтобы bir pas ushlab tursam, reysdan qolib ketaman deb o'ylab pul beradi deydi. Прекрасно biladi bu narsani. Biz nima qilamiz? Darrov pul taklif qilsa, reysdan qolib ketaman deb yo yolg'ondan borib bironta kabinetiga olib kirsa, bu yerdan qo'yib olmasa kanishkilikda deydi-yu, darrov pul beradi. Shuni esda tutinglar, sizlar masalan sud orqali bo'lgan qanaqadir shtraflaring bo'lmasa, yoki sizlarni sudga chaqirgan bo'lsangiz, sudga bormagan bo'lsalar, yoki sizlarni bank sudga bergan bo'lsa, masalan qarzdorlik bo'yicha sudga bermagan o'shanaqa holatlar bo'lmasa, sizning dokumentingiz bo'lsa ham sizni ushlab qolishga haqqi yo'q. Bo'pti, ushladi. Gapiring, qachongacha militsiyani ko'rsak, bir-birimizni qo'ltig'imizga kallamizni tiqamiz. Qachongacha bunaqa holat davom etadi? Men bu gapim bilan nima demoqchiman? Bu gapim bilan bordingiz, ushladi, prosta patentingiz yo'q, registratsiyangiz yo'q. Ketyapman, dokumenting yo'q ekan. Ular prekrasa biladi, ularning maqsadi pul. Aytish kerak. Ishim yurishmadi, ishlay olmadim, dokument qila olmadim, nima edi? Bilet oldim, ketyapman. Всё, tamom. Bo'pti, sizni biron joyga olib kirsin yoki bir pas ushlab tursin yolg'onda. Haqqi yo'q sizni. Haqqi yo'q. Sizni sudebniy pristavingiz yo'qmi? Sud bilan bo'lgan bir shtraflaringiz yo'qmi yoki biron kim sudga bergan bo'lsa, sizni sudga chaqirgan bo'lsa, sudga bormadingizmi? Yoki bir bankdan qarzdorlik bo'yicha biron qanaqa bank sudga bermaganmi? U sizni patent registratsiyangiz bo'lmasa,
u hech narsa emas. Sizni haqqi yo'q sizni ushlab qolishga. Ketyapman men, dokumentim yo'q, nima edi? Gapiring, tortishing. Hech kim sizni uni so'yib tashamaydi yoki sizni "Sen gap qaytaryapsan" deb qo'lingizni kishan qilib olib tiqib qo'ymaydi. Avvalambor to'g'ri, besh qo'l barobar emas, kimlardir gapirishni bilmaydi, kimlardir nima desa bo'ladi, yo qo'rqadi nimadandir. Bu gapim bilan nima demoqchiman? Shu aeroportda bitta siz emas ketayotgan, siz bilan ketayotgan 200 ta odam bor edi. Nahotki shu 200 ta odamning ichida bitta nima desa bo'ladi, hali bitta talkoviy tilni biladigani bo'ladi-da, baribir bu borga. Masalan, men aeroportga borsam, qo'limdan kelgancha qanaqa kim ko'rib qolib kelib nima so'rasa bo'lish, erinmasdan olib borib ko'rsataman yo erinmasdan borib tushuntiraman. Nimaga yordam qilaman? Menga uni 1 so'm puli kerak emas. Prosta ko'nglimdan, chin ko'ngildan yordam qilaman. Bizniki nima qiladi? Aeroportga boradi, o'zi registratsiyadan o'tib bo'lganda, o'zi ham birinchi aeroportga kirib borganda garang edi u ham. Qo'y edi birinchi kirib borganda. Qo'pol bo'lsa ham aytaman, qo'shtirma ichidagilar. Qo'y edi o'zi ham birinchi borganda. Prosta kirib hammadan so'rab, bilib registratsiyadan o'tib oldi-da, yo o'tiribdi mana shunday qilib stulda. O'ziga o'xshagan yana bitta odam kelib ishtimani bilmaydi, kelib masalan, pashti o'sha bilan bitta reysda uchadigan odam kelib, "Va shu sizni ham biletingiz mana shu kungami, qayerdan o'taman, yo nima qilaman" desa, "Bilmadim" deb o'tiraveradi. Bir-biriga yordam bermaydi. Ishi bitdimi o'zini tamom. O'shanga bizni xalqdan olim chiqmaydi. Bir normalniy odam chiqmaydi. O'sha kichini kalosavut bo'lib yuraveramiz biz. Qachon bizdan bir olim chiqadi? Qachon hamma bir qo'rqoq bo'lsa keladi, bitta odamga ishonadi-yu, kirib olsa bo'ldi. Pulini berib bo'lsa ham kirib olsa bo'ldi. O'sha pulni peshona teri bilan topyapsiz-ku. Halol ishlab topyapsiz o'sha pulni. Kimga berib qo'yapsiz siz o'zi yaxshilab tushunasizmi? Masalan, men 1000 rubl bersa ham berib qo'ygim kelmaydi. 1000 rubl bo'lsa ham. Qachon beraman? Aybim bo'lsa beraman. Aybim yo'qmi bermayman. Bo'pti, sizni aybingiz bor, registratsiyangiz yo'q, patentingiz yo'q. Lekin sizni aytib o'tganimdek, hech qanaqa shtraflaringiz yo'q, hech narsangiz yo'q. Nima uchun beryapsiz pulni? Nima sababdan beryapsiz? Sizni sudga bermagan bo'lsa, bo'pti, patentingiz, registratsiyangiz bo'lmasa, u hech narsa emas. Siz bilet olib Rossiyadan chiqib ketyapsiz siz. Shtraf qilib tashamaydimi, zapret qilib tashamaydimi? Uni nima qizig'i bor uni? Sizni ishtima qila olmaydi. U pogranichniy hal qiladi hamma narsani. Erta sizni militsiya ushlab zapret qila olmaydi. Pogranichniy hal qiladi. O'sha pasportingizga pecha turadigan pogranichniy hal qiladi. Siz 1000 u militsiyaga pul berganingiz bilan ichkariga kirsangiz, u pogranichniy san palonchi militsiyaga pul bergan ekansan, seni zapret qilmaymiz demaydi. Hamma narsani o'shalar hal qiladi. Militsiya sizni hech narsa qila olmaydi. Siz unga hech narsa deya olmaysiz ham pogranichniydagi. Sizni bundoq qilib zapret qilib qo'ysa, bitishga qilib. Sizga aytib qo'ymaydi. Polvon, men sizni zapret qilib qo'ydim, kelmagan deb aytib qo'ymaydi. Uni O'zbekistonga borgandan keyin bir oradan 1 oy, 2 oy o'tib tekshirtirib keyin bilasiz, zapret qo'yganmi sizga yo'qmi. O'shani bilib keyin kelishingiz mumkin. Erta hech qanaqa o'tmaydi u tanish bilish. Qaydadir yo'q bir qo'ylar o'sha aeroportda ishlayman deb menga borib, biz o'tkazib qo'yamiz deb olib kirib, allaqancha pulingiz olsa pulni berasiz, xursand bo'lib ketaverasiz. Как будто sizni u aeroportdagi yurgan oddiy odam pogranichniga, FSBga anonsi o'tadi-da uni. Как будто u sizni olib kirib qo'ydi-yu, lekin pogranichnikda sizni o'shalar olib kirib qo'ygani uchun zapretmi? Qayerda ko'rgansiz bu narsani? Pogranichnikga hech kim xo'jayinchilik qila olmaydi, bir tiyinga olmaydi aeroport ichidagi militsiyani ham boshqani ham. Hamma sizni o'sha pogranichnikda kelib chiqadi. Sizni qachon registratsiya qilgansiz oxirgi marta? Qachon oxirgi marta registratsiyangiz bazalardan chiqib ketgan? Qachon siz patent qilgansiz? Qachon qaysi aeroportdan, qaysi chisda, qaysi oy soat nechida, qaysi aeroport, qaysi KPP dan kirib kelgansiz? Yoki mashinadami yoki avtobusdami, hammasi chiqib keladi u narsa. O'shalar sizga zapret qo'yishi mumkin. Uni aytib qo'ymaydi sizga zapret qo'yganda. Hurmatli vatandoshlar, unaqa bilib bilmay o'zimizcha patentim yo'q, registratsiyam yo'q deb qana bo'larki, men kelsa aeroportda yomon tekshirmayaptimikin? Boraman, pulni beraman, tamom. Sizni hech qanaqa sudebniy pristavingiz bo'lmasa, yoki bankingizni sudiga bermagan bo'lsa, yoki sudga chaqirgani bormagan bo'lsangiz, jinoiy ish qo'zg'atilgan bo'lsa sizga, yoki bir rozıskda bo'lmasangiz, unaqa holatlar bo'lmasa, sizni patentingiz, registratsiyangiz bo'lmasa, u hech narsa emas. Yolg'ondan zapret qilamiz deb kabinetchaga olib kirib olib, ozgina olib o'tirsa, qo'rqib pul beravermang. Haqqi yo'q sizni. Umuman sizni u ushlab qolishga bilet olib, sizni bo'pti patentingiz, registratsiyangiz bo'lmasa, siz narusheniya bo'lsa, o'sha siz uchun siz chiqib ketyapsiz. Siz chiqib ketyapsiz Rossiyadan. O'sha qo'lingizda biletingiz turibdi, mana shu bugun chiqib ketyapsiz. Hech narsa qila olmaydi sizni. Bu gapim bilan nima demoqchiman? Behuda pul berib yurmang. Keyin bizning odamlarda yana bitta gap bor. Masalan, bo'ladi, bitta odam qaysidir masalan Vunukovadan ketgan bo'lsa, o'sha kun именно Vunukovada militsiyalar bo'lmasa yoki bor bo'lsa ham kam, yoki bir o'sha paytda совещание bo'lib bir majlisda bo'lsa, militsiyaga papal bo'lmasa, palon aeroport, Vunukova aeroporti tinch ekan desa, ketdi o'z butun migrantlarga o'sha xabar ketdi. Butun migrantlarga. Ha, nima ekan? Vunukova tinch ekan. U bo'lmagan gap u.
bo'lmagan gap peshana ushlayman desa ko'chada ushlasinmi? Kvartirangizdan sumka bilan chiqib taksiga yuklayotganingizda ushlasinmi? O'shaning uchun aeroportga borayotganda ham ko'ngilni keng qilish kerak. Keng qilish kerak ko'ngilni. Xudo xolasa, meni dokumentim bo'lmasa ham bir tiyinga olmayman, kirib ketaman, menga hech nima deya olmaydi. Yo'lim ochiq, xudo xolasa chuvatga o'tib ketaman. Qo'rqadigan joyim yo'q deb niyat qilinglar. Nimaga bir ketmasdan oldin hali bilet olmagan, qanday bo'larkin, nima bo'l. Nima uchun qo'rqoqlikni tugataylik? Biz qo'rqoqmiz hali ham biz qo'rqoqmiz. Ko'p gapirib olgan bo'lsam uzr so'rayman. Prosta ichimdagi narsani to'kkim keldi xolos. Tan olish kerak, haqiqatda qo'rqoq bizning xalqimiz. Qo'rqoqlikka erishtirish kerak. Militsiya siz joningizni olmaydi yoki biron kun patent registratsiya bo'lmasa zarijat qilib otib tashlamagan hech kim aeroportda. Kim to'g'ri tushunsa to'g'ri tushundi, kim to'g'ri tushunmagan bo'lsa, ishlagan pulini qo'rqitsa berib yuraversin. Havodan shipirib olayotganda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qayda yo'q, dikkir lingir videolar bir qo'ysa 1 soatda 50 millionta prosmotr bo'ladi. Foydali videoni gapirsa hech kim ko'rmaydi. O'shaning uchun ham kalla ishlamaydi, o'shaning uchun ham qo'rqoq bo'lib yuraveradi biz xalqimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'proq like bosib, ko'proq tarqatinglar, ko'proq mana shunaqa videolar qo'yinglar. Men kimlargadir bizni o'zbek xalqimiz uchun motivatsiya bo'lishi uchun mana shu videolarni qildim. Kimgadir og'ir o'tgan bo'lsa uzr so'rayman. Albatta bu gapimni to'g'ri tushunganlar to'g'ri tushundi, to'g'ri tushunmaganlar bilmadim endi men. Boshqa gapim yo'q. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.